Washingtondan Amerika ovozi namoyish etadi. Shu kunning eng dolzarb mavzulari: Markaziy Osiyo, xalqaro hamjamiyat, Amerika xalqi va hayoti, siyosiy, ijtimoiy va madaniy yangiliklar, haftalik Amerika manzaralari ko'rsatuvida. Shuningdek, internetdagi sahifamizda Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Bugungi dasturimizda Trump ijtimoiy tarmoqlarni senzurada ayblamoqda. Politsiya zo'ravonligi azaliy muammo. Pandemiya xaridorni qanchalik o'zgartirdi? Dunyoning bu qismidagi siyosiy, iqtisodiy va ijtimoiy manzara. Tafsilotlar bilan Washingtondan Navbahor Imamova. Assalomu alaykum. Amerika xalqi va hayoti, tashqi siyosat va global mavzular haqidagi dasturimiz huzuringizda. Prezident Tramp dunyoning boshqa rahbarlari singari ijtimoiy tarmoqlarda faol va Twitter tarmog'idagi akkauntini o'zi shaxsan yuritishini aytadi. Lekin oxirgi paytlarda u Twitterdan norozi, chunki bu tarmoq boshqaruvi Amerika rahbarining ayrim tweetlarini nafrat, haqorat va hatto zo'ravonlik deya baholay boshlagan alohida belgilar bilan. Oq uy bunga qarshi chora ko'rmoqda. Amerikaning hozirgi rahbari uchun Twitter asosiy ijtimoiy tarmoq. Shaxsiy fikrlarini dunyoga bayon qiladigan sahna. Matbuot xizmatidan ko'ra shu platforma uni omma va media bilan bog'laydi. Biroq ijtimoiy tarmoqlar prezident Donald Trampning tweetlariga nafrat va yolg'on tarqatuvchi manba deb qaray boshlagan. Prezident Tramp bunga qarshi chora ko'rmoqda. Twitterni u senzurada ayblamoqda. So'z va fikr erkinligini cheklash noto'g'ri, deydi Tramp. The choices that Twitter makes when it chooses to suppress, edit, blacklist, shadow, ban. Twitter odamlarning fikriga to'qat qilmayapti. Pinxona choralar ko'rmoqda, tahrir qilmoqda, deydi prezident. Twitter neutral platforma bo'lmoqchi edi-ku jamoatchilik uchun. Bunga nima bo'ldi, deya so'raydi Tramp. Twitter yaqinda Trampning tweetlarini faktga asoslanmagan deya belgilay boshladi. Zo'ravonlikni yo'qlaydi deya ajrata boshladi. Kiber erkinliklar bo'yicha ekspert Mary Ann Franks dediki, Oq uy bunga qarshi chora ko'rayotgani demokratiyaga zid. There is a real conversation to be had about the role of social media platforms. Ijtimoiy tarmoqlarning roli va ularning jamoat munozarasini qanday yo'lga qo'yayotgani xususida jiddiy gaplashish mumkin. Lekin Tramp qilayotgan ish biror jihatdan foydali emas, deydi ekspert. Aksincha, bosh qomusimiz kafolatlaydigan erkinliklarga zid ravishdagi harakat. Hukumat so'z va matbuot erkinligiga aralasha olmaydi. Qonunda bu aniq qayd etilgan, deydi Marian Franks. Prezident chiqargan farmonga binoan onlayn platforma foydalanuvchining izohini olib tashlamasligi uchun chora ko'rish lozim. Lekin mavjud qonunlarga ko'ra haqorat, zo'ravonlik va nafratni aks ettirgan izohlar olinishi mumkin. Ijtimoiy tarmoqlarning egalari odamlarni senzura qilishiga yo'l qo'ymaymiz. Ular siyosiy fikrlarni baholamasligi kerak, deydi Tramp. Demokratiya va texnologiya markazi farmon yuzasidan sudga arz qilgan. Markaz Oq uyni saylov yilida uydirma va to'qima tarqatishga urinayotganlikda ayblamoqda. Xalqqa fakt va haqiqat kerak, dedi Alexandra Givens, markaz rahbari. Givensning tushuntirishicha, ekstremist siyosiy g'oyalarni targ'ib qiluvchi guruhlar ko'proq cheklanmoqda, chunki ular odatda asossiz gaplar tarqatadi. Oq uy bu farmon bilan ularni himoya qilmoqda, deydi Givens. Maqsad xalqni aldashni osonlashtirish, deydi ekspert. Ijtimoiy tarmoqlarni to'qimalarga qarshi chora ko'rish huquqidan ayirishmoqchi, deydi u. Facebook masalaga aralashmoqchi emas. Tizim asoschisi va rahbari Mark Zuckerberg dediki, Facebook yoki biror boshqa tarmoq haqiqat ustidan hukm chiqaradigan kuch bo'lmasligi kerak. Lekin Facebook Tramp tarafdorlarining natsizm belgisini aks ettirgan reklamalarni olib tashlagan. Zuckerberg can say that they're not supposed to be arbiters of truth, but the Zuckerberg biz hukm chiqarmaymiz deb muhim mas'uliyatdan qochmoqda, deydi Marian Franks. Uningcha, murakkab damlarda omma muloqot qiladigan tarmoqlar ijtimoiy javobgarlikni his qilishi kerak.
Xo'sh, ijtimoiy tarmoqlar yuzasidan kim siyosiy vakolatga ega yoki ega bo'lishi kerak? Ommaviy so'rov natijalariga ko'ra, amerikaliklar bu borada bir fikrda emas. They don't really trust the social media companies. Izlanishlarga boshchilik qilgan Jon Sands deydiki, xalq ijtimoiy media kompaniyalariga ishonmaydi. Platformalardan foydalansa-da, odamlar bu tizimlar haqida salbiy fikrda. Mustaqil nazorat mexanizmi zarur deydi Sands. Har 10 amerikalikdan 8 nafari mustaqil organ zarurligini aytadi. Demokratik qadriyatlarga asoslangan va ularni targ'ib qiluvchi oshkora va serqara tizim. Xullas, ishonchsizlik keng tarqalgan zamonda ishonchli tizim yaratish vazifasi turibdi. Politsiya zo'ravonligi global masala. Ko'plab mamlakatlarda aholi shu muammo bilan kurashmoqda. Va Qo'shma Shtatlardek demokratik tuzumda ham yangilik emas. Yillar davomida turli jurnalistik materiallar, xususan hujjatli filmlar bu muammoni, bu illatni ko'tarib chiqqan. Hozir ularning ayrimlariga nazar tashlasak. Rejissyorlar Dan Lindsay va TJ Martin ishlagan Los-Anjeles 92 hujjatli filmida 1992-yilda Los-Anjeles shahrida Rodney King ismli qora tanlining politsiya tomonidan kaltaklanishi va shaharda avj olgan tartibsizliklar hikoya qilinadi. Los-Anjeles 92 nafaqat Rodney King ishi haqida hikoya qiladi, balki Los-Anjeles shahrida 1992-yilgi voqealarga olib kelgan oxirgi 20 yildagi politsiya zo'ravonligi va bu tizimdagi korrupsiyani tahlil qiladi. The story of the Negro in America is the story of America. It is not a pretty story. Tomoshabinlar mehrini qozongan boshqa hujjatli filmlar qora tanlilar hayoti muhim harakati davridagi irqiy tengsizlik muammosini ko'taradi. Rejissyor Raul Pekning Men sening negr quling emasman yoki Ava Duvernayning 13-chi filmi ana shular jumlasidan. Oxirgi yarim asrda ishlangan badiiy filmlarning ba'zilarida ham bu illat fosh etiladi. I would probably start with the film 1967-yilda ekran yuzini ko'rgan va aktyor Sidney Poitier o'ynagan Tun jaziramasida filmini birinchi bo'lib tilga olgan bo'lardim. Unda bir mashhur sahna bor. Poitier Mississippi'da sodir etilgan jinoyatni tergov qilishda yordam berish uchun Filadelfiyadan kelgan detektiv rolini o'ynaydi. Tergov paytida u janublik bir odam bilan yuzlashadi va bu odam detektivning yuziga shapaloq tushiradi. Poitier ham uni uradi. Qora tanlining oq tanliga ko'rsatgan qarshiligi o'sha paytda ilk bor suratga olingan edi. 1989-yilda rejissyor Spike Lee tomoshabinlarga havola etgan To'g'ri ishni qil filmida Nyu-Yorkning Brooklyn rayonidagi irqiy ziddiyatlar, to'qnashuvlar, politsiya zo'ravonligi satira janrida uzatiladi. Kartina afroamerikalik kinochilarning yangi avlodini shu yo'nalishda ishlashga ruhlantiradi. Qora Pantera filmi bilan tanilgan rejissyor Ryan Coogler'ning ilk kartinasi 2013-yilda ishlangan bo'lib, Fruitvale stansiyasi deb nomlanadi. Unda Kaliforniya shtatining Oakland shahrida Oscar Grant ismli 22 yashar qora tanli odam hayotining so'nggi kuni tasvirlanadi. Transport politsiyasi yangi yil kuni gavjum poyezdda ro'y bergan mushtlashuv haqida xabar topib, Grantni hibsga oladi. Posbonlardan biri tizzasi bilan Grant boshiga uradi. Yana biri esa boshiga o'q uzib o'ldiradi. Oskar oddiy odam edi. Shu kuni uyiga, oilasi bag'riga qaytmaydi. Bunday fojiani kompensatsiya pulini to'lash bilan yoki politsiyachilarni uzoq yilga qamash bilan tuzatib bo'lmaydi. Fruitvale stansiyasi kartinasi 2012-yilda Florida shtatida George Zimmerman ismli bir odamning afroamerikalik o'smirni otib o'ldirishi ketidan ekranga chiqadi. Trayvon Martinning o'limi qora tanlilar hayoti muhim harakatiga turtki beradi. Shundan bir yil o'tib 2014-yilda rejissyor Ava Duvernayning Selma kartinasi havola etiladi. Ushbu tarixiy dramada 1965-yilda Alabama shtatidagi qora tanli aholining Selma shahridan Montgomerygacha ovoz berish huquqi uchun qilgan yurishi hikoya qilinadi.
Namoyishga bosh bo'lgan fuqarolik huquqlari kurashchisi Jon Lewis filmni tomosha qilganidan so'ng Selma voqealarini qora tanlilar hayoti muhim harakatiga qiyosladi. Hozirgi yoshlar va umuman boshqalar ham bu kartinadan taslim bo'lmaslikni, gina saqlamaslikni, nafratlanmaslikni, kurashni davom ettirishni o'rgansa bo'ladi. Amerika ruhini tozalash uchun kurash hali ham davom etmoqda. Jorj Tillmanning 2018-yilda ekran yuzini ko'rgan Ulashlayotgan adovat kartinasida yo'l qoidasini buzgani uchun to'xtatilgan qora tanli o'smirning politsiyachi tomonidan otib o'ldirilishi tasvirlanadi. Film mamlakat bo'ylab munozaralar, tok-shoularga turtki beradi. Afroamerikalik o'smirlar politsiya tomonidan to'xtatilganida o'q yemasligi uchun o'zini qanday tutishi kerakligi xususida fikrlar bildiriladi. Kartinada fojiaga guvoh bo'lgan Star Carter ismli 16 yashar qora tanli o'smir qiz politsiyaga qarshi namoyishlarda faolga aylanadi. Bu rolga aktrisa Amanda Stenberg tanlangan. Hozir ham shunday voqealar videoga tushib turadi. Kartina hozirgi voqelikni tasvirlashini bilganmiz. Shuning uchun bu bizga qo'shimcha mas'uliyat yuklashini anglab, bu voqealar va ulardan zarar ko'rgan odamlar hikoyasini tomoshabinga yetkazishni burchimiz deb bilganmiz. Odil Ro'zaliyev, Washington. Pandemiya insoniyatni o'zgartirdi, xususan iste'molchini. Ekspertlarga ko'ra, xaridor kayfiyati va talabidagi o'zgarishlar uzoq muddatga, vaqtinchalik yangiliklar emas. Pandemiya davrida iste'molchilarning yurish-turishi o'zgargan. Ayrimlar oziq-ovqat va boshqa mahsulotlarni g'amlab qo'yish uchun do'konga otlansa, boshqalar bu ishni uydan turib qilmoqda. Category Partners Consulting firmasi o'tkazgan tadqiqotga ko'ra, AQShda odamlar bozorga kamroq borib, ko'proq mahsulot xarid qilyapti. Birinchi bosqich mart boshida ro'y berdi. Buni uyg'onish davri deymiz. Odamlar nimadir bo'layotganini anglab, mahsulotlarni g'amlab qo'yish haqida o'ylana boshladi. Mart o'rtasidagi ikkinchi bosqichda ular vahimaga tushib, hamma narsani xarid qilishga o'tdi, deydi tadqiqotchi Steve Lutz. Panic buying, if you will. Mart oyida do'konlarda o'tgan yilga qaraganda 70-90% ko'proq oziq-ovqat sotilgan. Odamlar yetishmovchilik bo'lishidan qo'rqib, ko'tarasiga sotib olgan. Aprelda esa yetishmovchilik bo'lmasligini anglagandan so'ng, deydi suhbatdosh, karantin bosqichi boshlandi. Ba'zilar ishidan ayrildi. Ko'pchilik yegulik buyurtma qilishdan uyda pishirishga o'tib oldi. Do'konda ko'p qolib ketmaslik uchun ro'yxat bilan boradiganlar ham ko'paydi. Ekspertlarga ko'ra, karantin choralari bekor qilingandan keyin 4-chi bosqich 2008-2009-yillardagi iqtisodiy krizis oqibatlarini eslatishi mumkin. Iste'molchilarning xarid quvvati sezilarli darajada pasayadi. Bundan chakana savdo do'konlari ziyon ko'radi. Pandemiya natijasida odamlar onlayn xarid qilishni sinab ko'rdi. Bu pandemiyadan keyin ham davom etishi mumkin. Only 4% of gross. Koronavirusga qadar oziq-ovqat mahsulotlarining atigi 4% onlayn sotib olinar edi. Hozir esa 25%. Odamlar internet orqali xarid qilishni sinab ko'rmoqda, deydi tadbirkor Brian Leach. COVID-19 ro'yxatga nimalar kirishini ham o'zgartirib yubordi. Mart boshidan beri bir marta ishlatiladigan qo'lqoplar savdosi 670%, shamollashga qarshi dorilar savdosi 535% oshgan. Xaridor tez buzilmaydigan, konservalangan mahsulotlarni ham ko'proq olmoqda. Sport anjomlariga ham talab oshgan. Uyda non yopayotganlar ko'paygan. Like bread makers, for example. Ko'pgina oilalar shu paytgacha non pishirish pechlariga ega emas edi. Shuning uchun pechlar savdosi 600% oshib ketdi, deydi jurnalist Nick Rutli. Pandemiya sotuvchi va xaridorga birdek ta'sir ko'rsatmoqda. Karantindan keyin ham ayrim mahsulotlarni zaxiralash odat tusiga kirsa ajab emas. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Qo'shma Shtatlar hamon koronavirus pandemiyasi bilan olishmoqda. Bizneslar ulkan zarar ko'rgan va zarar ko'rishda davom etmoqda. Masalan, restoranlar va kafelar. Odamlar ular hozir ochila boshlasa-da bu joylarga borib ovqatlanishdan xavotirda.
Shunday nohukumat tashkilotlar vujudga kelganki, bu pandemiya davrida yangi tashabbuslar samarasi o'laroq, ular aholiga ovqatni tez va sifatli ravishda yetkazib berish yo'llarini joriy etmoqda. Elena Tompkins 20 yildan beri sog'liqni saqlash sohasida lobbist bo'lib ishlaydi. Ammo restoran biznesiga ham qiziqadi. Koronavirus aqishga kirib kelganidan ko'p o'tmay, Tompkinsning qator tadbirkor do'stlari unga ishchilarini bo'shatayotgani, bizneslarini yopishga majbur bo'layotganini aytishdi. Tompkins ularga yordam bermoqchi edi. Yarim tunda ajoyib bir g'oya keldi. Restorani bor bir do'stim bilan gaplashayotganimda, koronavirus davrida biznesni yopish kerakligi haqida buyruq kelganini aytib qoldi. Ovqatni kasalxonalarga yetkazsak-chi deb o'ylanib qoldim. Chunki afsuski, tibbiy markazlar shu kunlarda gavjum, deydi ayol. Tompkins bir qancha do'stlari bilan bog'lanib, pul tashlashib, yaqin atrofdagi kasalxona uchun 40 kishiga taom buyurtma qildi. Ovqat yetib kelguncha, uning telefoniga yana xabarlar kela boshladi. Yordam berishga tayyor odamlardan. Shunday qilib, ko'ngillilar tashkiloti paydo bo'ldi. Mart oyida boshlangan kichik loyihaning hozirda 1000dan oshiq donori bor. Restoranlar bilan ishlash juda oson bo'ldi. Ular xizmatga tayyor. Ovqatni yetkazib berishni o'zlari bajarishadi. Loyihada qatnashishni istaganlarni topish va xayr-ehson borasida ham muammo yo'q. Bu ishni oldindan rejalashni osonlashtiradi. Restoranlar esa buyurtmalar muntazam kelib turganidan xursand. Masalan, 300-400 taomni bir hafta oldin buyursak, biznes egalari xodimlarini ishdan bo'shatmaydi. Biznes davom etadi, deydi Tompkins. They know that they can keep a certain amount of people employed and keep it going for at least another week. Xavi restorani egasi Befekedo Mosa ham loyihada qatnashmoqda. Vashingtondagi bolalar tibbiyot markaziga haftasiga bir necha bor kechki ovqat yetkazib beradi. We brought some food for those people. Markazdagi shifokorlar uchun taom olib keldik. Pandemiyaga qarshi ular kurashyapti. Hayotini xavf ostiga qo'yyapti. Biz sog' bo'lishimiz ana shu shifokorlarga bog'liq, deydi Mosa. Dying on our behalf and taking all the risks and making us safe. Tashkilot bugun 25 ta mahalliy restoran orqali 18 ta kasalxonani nonushta, tushlik va kechki ovqat bilan ta'minlaydi. And that plays a very very important role for virusga qarshi kurashayotgan shifokorlar, hamshiralar, laboratoriyadagi va boshqa turdagi xodimlar uchun bu loyiha nihoyatda ahamiyatli, deydi bolalar kasalxonasi rahbari Marta Marra. And it really makes a difference. O'nlab ko'ngillilar tashkilot bilan ishlasa-da, xayriya loyihasini atigi 5 kishi yuritadi. Sara Kanova shulardan biri. It's been also interesting to watch. I run our faoliyatimiz natijasini Instagram kabi ijtimoiy kanallarda kuzatamiz. Hatto bir bola tug'ilgan kunida olgan $11 sovg'a pulini tashkilotimizga xayriya qildi. Yordam beraman, boshqalarga nafi tegayotgan loyihaga qo'shilaman deganlar ko'p, deydi Kanova. Is doing good for others. Elena Tompkins loyihani hali beri to'xtatmoqchi emas. Kengayishda davom etadi. You know, it was obviously very widespread and there are kasallik aqishda juda keng tarqalgan. Ko'plab odamlar undan aziyat chekmoqda. Bizning ishimiz dasturni kengaytirish. Yegulik yetkazilayotgan tibbiyot muassasalari va shifokorlar sonini qancha oshirsak, shuncha yaxshi, deydi u. AQShning boshqa shtatlarida ham o'xshash tashabbuslar boshlangan. Shohruh Hamro, Amerika ovozi uchun. Markaziy Osiyodagi muhim o'zgarish va jarayonlarni, xalqaro hayotni biz saytimiz amerikaovozi.com, shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimizda yoritib boramiz. Muntazam ravishda. Albatta, kuzating, tomosha qiling va tinglang. Fikr va mulohazalaringizni ham kutib qolamiz. Bu dasturimiz esa davom etadi. Harbiy otalarning harbiy qizlari. Pandemiya davridagi moda. Uch shtatni egallagan tabiat mo'jizasi. Tafsilotlar dasturimiz davomida. Siz Amerika ovozi telekanalini tomosha qilyapsiz.
qizim harbiy bo'lsin degan ota-onani hech uchratganmisiz? Ular juda noyob. Lekin navbatdagi lavhamiz qahramonlari uchun qizlarining harbiy sohada o'zini ko'rishi, bu sohani zabt etishi umuman yangilik bo'lmagan. Chunki bu qizlar otasiga qarab o'sgan, ulardan namuna olgan. Kontradmiral Patnam Brown qizi Francesca bilan harbiy dengiz kuchlarida xizmat qiladi. I definitely think he was a major influence on me. Bu kasbni tanlashimda otam katta rol o'ynagan. U menga namuna bo'lgan. Buni to'g'ri tanlov deb bilaman. Francesca dengiz harbiy kuchlari akademiyasida o'qigan. Eshkak eshish guruhida faoliyat yuritgan. Mashg'ulotlardan birida jarohat olgach, boshqa yo'nalishga, kema rolini boshqarish guruhiga o'tadi. Ya'ni otasining jamoasiga qo'shiladi. That was another very cool. Bu yo'nalishga o'tishim qaytanga yaxshi bo'ldi. Kind of bond. Francesca otasi boshqarayotgan kemada xizmat qiladi. Pandemiya davrida bitiruv marosimlari qoldirilgani tufayli ota-bola bu faxrli onlarni qo'ldan boy berishni istamadi. She asked if I would. U mendan harbiy qasamyod qabul qilish marosimini o'tkazishni so'radi. To our family. We were the only people there. It was. Ertalab 7. Yomg'irli kun edi. Bizdan boshqa hech kim yo'q. Lincoln yodgorligi oldida harbiy qasamyod qabul qildim. Men uchun juda hayajonli kechdi, deydi Francesca. Heartfelt culmination of events. Otasi harbiy bo'lgan podpolkovnik Megan Isaacning esa harbiy sohada ishlashi xayoliga ham kelmagandi. I had always balerina bo'lishni istar edim, deydi u. Lekin 11-sentyabr voqealari unga qattiq ta'sir qildi. Mamlakat mudofaasi uchun xizmat qilish istagi paydo bo'ldi. That day impacted me so much because someone who had been Bu voqea menga juda katta ta'sir qildi. Kelajak mavhum edi go'yoki. Mamlakatimizga hujum qilindi. Shunday paytda yurtim mudofaasiga otlangim keldi. Deydi Megan Isaac. I felt for the first time in my life very compelled to do something about it. Shu voqeadan keyin u harbiy sohaga o'qishga hujjat topshirdi. Bundan otasi faqat xursand bo'ldi. I don't think he believed that I would ever actually. Bu yerda barcha ortiqcha buyumlaringizni topshirishga majbursiz. Sochlaringizni ham istagancha turmaklay olmaysiz. Bir xil forma kiyasiz. Yodimda birinchi kuni nima qilib qo'ydim degan fikr ham o'tgan xayolimdan. Otam buni his etib hammasi yaxshi bo'ladi deb dalda bergan, deydi Megan. Men juda xursand bo'lganman. U bu ishni uddalay olishini bilardim, deydi otasi. Meganning 15 yillik xizmati davomida ota-bola o'z tajribalari bilan o'zaro ko'p marotaba o'rtoqlashdi. Isaac 2018-yilda Lincoln avianosetsining jamoatchilik bilan aloqalar guruhini boshqardi. Otasi unda qiruvchi eskadron qo'mondoni sifatida 10 yil xizmat qilgan. Otam xizmatdan ketgan edi. Qarolik kiyimida kemaga tashrif buyurdi. Bu yerdagi hammani bilardim, deydi Megan. Sizga aytsam, qizimni ana shu faoliyatda ko'rish menga g'urur bag'ishladi, deydi Meganning otasi Philip Green. Isaacning aytishicha, kasbi kori uni otasi bilan rishtalarini yanada mustahkamlagan. Bu munosabatlarimizni kuchaytirdi. There have been several times in my life where hayotimda qaror qabul qilishga qiynalgan onlarim bo'lgan va shunday paytda menga quloq tutgan va to'g'ri yo'lni ko'rsatgan otam bo'ladi, deydi Megan. I make sure that I stayed on the right path. Bu to'g'ri yo'l esa uni mamlakat uchun xizmat qilish sari yetakladi. Karla Beb, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun. Koronavirus odamlarni qanchalik o'zgartirgani haqida hikoya qilib kelyapmiz. Hozir asosan uydan turib ishlayapmiz. Aloqa virtual. Ishxonaga borish uchun kiymayapmiz, balki ekranda yaxshiroq, professionalroq ko'rinish uchun, to'g'rimi? Moda olamiga nazar tashlasak. So today I thought I would introduce you to four scarves that I have in the color green. Dizayner Martina Sestikova karantin boshlangandan beri sharflarining bozori chaqonlashganini aytadi.
Recently, one of my clients purchased a scarf, and the customer said, "I really, really need this." Mijozlarimdan biri sharf sotib oldi. Bugun ana shunday aksessuarlarga ehtiyoj sezayotganini aytdi. O'qituvchi ekani, ekranda yaxshi ko'rinish uchun yana nima qilish mumkinligini so'radi. Mana bu pushti bo'yin bog'ini sotib oldi va ertasiga sharfini ko'pchilik maqtaganini aytdi. Konsert va san'at markazi xodimi Meri Higgins ham shunday fikrda. Every Zoom meeting that I have, har onlayn uchrashuvdan oldin bo'yin bog' va taqinchoqlar taqib olaman. Professional ko'rinish uchun. Rang va style, go'zallik va moda buyumlarining onlayn do'koni. Mutaxassis Betzerdekining aytishicha, qulay kiyimlarning xaridi ham oshgan. Surprisingly, the biggest trend has actually been in bottoms. Qizig'i, onlayn uchrashuvlar ko'paygan bir paytda qulay kiyimlar sotuvi ham oshdi. Chamasi odamlar uydan ishlash uchun qulay kiyimlarga ehtiyoj sezmoqda. Ayniqsa mana bunday kiyimlarga. Bunday kiyimlarga talab o'tgan yilga nisbatan 200% ga oshdi, deydi u. Notarik kompaniyasi ham asosan ayollar kiyim kechagi oldi sotisi bilan shug'ullanadi. Prezident Ken Notarining aytishicha, yotoq kiyimlarning ham bozori chaqqon. COVID-19 ayollarning yotoq kiyimiga ehtiyojni oshirgan ko'rinadi. Bundan biznesimiz yanada ko'rkiradi, deydi Ken Notaring. Ayrim shtatlarda odamlar asta-sekin ishga qaytayotgan bo'lsa-da, bu xaridorlarning yurish-turishida aks etgancha yo'q. Xaridorlar ko'ylak, buskalar sotib olmayapti. Yoz bo'yi shunday davom etadi chamamda, deydi Betzerdeki. Hozircha esa odamlar to'liq an'anaviy tartibga o'tgunga qadar mana shunday qulay va oddiy aksessuarlar xarid qiladigan ko'rinadi. Juli Tabo, Oydin Sadullayeva, Amerika ovozi uchun. Endi esa sizni Amerikaning 3 shtatini, Montana, Wyoming va Idaho'ni qoplovchi katta bir tabiat qo'riqxonasiga taklif qilmoqchimiz. U yerdagi hozirgi manzaraga nazar tashlasak, tabiat mo'jizasi. Shu yerda bugungi dasturimizni yakunlaymiz. E'tiboringiz uchun tashakkur. Har doimgidek oilangizga sihat, salomatlik, tinchlik, xotirjamlik va xushxabarlar tilab qolamiz. Vashingtondan men Navbahor Imomova. Omon bo'ling.